Neva 07 modelimizni qora rangi mashinamiz sedan bo'ladi. Kapotimiz ostida 1,5 litrli атмосферный motor, 258 soat kuchi, 0 100 508 sekund bo'ladi. Ballonlarimiz Michelin ballonlarda chiqqan, кованый diskalar, 9 dyumli supportlari bo'ladi. Old orqa tormozlash sistemalarimiz diskovый, 360 gradus kamera, слепой zona, подогрев боковой funksiyalari, ручной lar, bular механический bo'ladi. Безрамочный oynalarda qalin qilib ishlangan. Ichki salonimizni tepalari полный кожа, o'rtalari аквапринт, past yana кожа bo'ladi. И плюс mana salonimizda bu qora salonligi, плюс оранжевый salonligi ham bo'ladi. Сиденье управление oltita положение da водитель da, плюс поясничный подбор lari bo'ladi. Mashinamizni ichki saloni ancha богат ishlangan bo'ladi. Bu yerda Face IDlari bo'ladi. Head up display, bu yerda hech qanaqa tablo yo'q. Hamma уведомления ni полностью o'sha head up display chiqazib bera oladi. Xo'p, 16,5 dyumli monitor, Android Auto, CarPlay to'liq поддержка qiladi. Mashinamizda 360 gradus kameralari bor. 360 tani ancha плавный, qotmasdan ishlaydi. To'liq русификация qilingan bo'ladi. Mashinamizni o'zida 36 soatgacha tinmasdan yozib bera oladigan video registratorlari bo'ladi. Беспроводной зарядка bor, ikkita подстаканник, barimizda холодильник imiz bo'ladi. 64 ta rangda yonib o'chadi, o'zida подсветка lari bor, katta panorama tomlarda 9 o'nli klimat kontrollari bo'ladi mashinamizda, плюс ikkita oldin сиденья mizda massajlari bo'ladi. O'sha поясничный подбор, hop, релакс, спина, тайский massajlari bo'ladi. И плюс vaqtini siz o'zingiz bemalol belgilasangiz bo'ladi. Uch xil уровень da massaj qilib bera oladi. Hop, knopkali bo'ladi, электронный. To'rtta eshigimizda доводчик lari bo'ladi o'zida. O'zi yoqib oladi. Orqalari ham ancha keng ishlangan, o'rtalari tekis pol. Двойной akustikalarda общий 18 ta akustika Skyline turibdi. Orqa qismlari. Orqa багажник imiz o'sha tomgacha bo'lgan joygacha ochiladi. Modelimiz liftback hisoblanadi. Orqa багажник imiz 840 litr bo'ladi объем i. Общий 18 ta akustika, bitta subwoofer, bu yoqda 12 kilovatli зарядка akkumulyatorimiz bo'ladi. O'zini komplektidan nasos, клей, аварийный знак, штамповка lari chiqadi. Mashinamizga 3 yil 120 ming kilometrgacha rasmiy garantiyalar beriladi. Motor, коробка, elektronika, лакокраска, оцинковка, akkumulyatorlariga. Xohlasa, mashinamizda наличие da bor.